uchrashuv afg'onlar tomonidan uyushtirilgan va barcha ishtirokchilari afg'on mutaxassislari mutaxassislari bo'lgan eng muhim konferens ko'rsatilmoqda bunda saksondan ortiq shu afg'oniston ichkarisidan <imitation> va tashqarisidan <imitation> <imitation> faollar mutaxassislar ishtirok etgan konferensning birinchi kunida o'n ikkita mutaxassis afg'onistonning joriy vaziyatini muhokama qilganlar ular orasida savol va javob bo'lib o'tgan afg'onistondan ishtirok bire, etgan shaxslardan biri bilan biriga savol berganda tolibon bilan qanday yondashish mumkin degan savol berilgan u albattaki muzokara olib borish kerak va siyosiy yondashuv bo'lishi mumkin degan fikrni bildirgan lekin bu bir qator ishtirokchilar tomonidan tanqidga uchragan go'yoki tolibon o'tgan ikki yarim yilda hech qanday bir muzokaraga rozi bo'lmadi va muzokara qilish masalasini ilgari surmadi ular doim shu zo'rdan ish olgan ularga qarshi muboraza qilish mumkin degan fikrni bildirgan yana bir masala shuki bu uch tilda suhbat bo'ladi albatta pashtu dari va o'zbek tilida va keyin xulosasi albattaki ingliz tilida bo'lib boshqa bir xalqaro nihotlar va afg'oniston masalasini kuzatib kelayotgan tashkilotlar bilan sherik qilinadi demak mana aytib o'tdingizki tolibon hech qanday muzokaralarda ishtirok etmayapti bu qabi anjumanlarga ham hech qanday munosabat bildirmaydi hech qachon bu kabi konforanslar yoki uchrashuvlar oxirgi paytda kuzatyapmizki tez tez bo'lib turibdi ana shundan kelib chiqib aytishimiz mumkinmi biror natija bo'ladimi bu kabi uchrashuvlardan endi albatta men ayni savolni shu konferensda ishtirok etgan va tashabbuskorlar bilan ham shu o'rtaga qo'ydim lekin ular aytyaptiki biz bu konferensning natijalarini boshqa nihotlar bilan ham sherik qilamiz va yekki e, bu yekki e, uchrashuv bo'lib o'tgan edi u uchrashuvlar natijasini ham sherik qilgan edik asta sekin natija beradi u bu natijasiz qolmaydi deyapti ularning aytishlaricha bu darhol natija bermasligi mumkin lekin osta sekin natija beradi va bu tolibonga bosimlarni kuchaytirishi mumkin degan ishonchni bildirmoqdalar mm -hmm. uh, ertaga yana bir kun davom etishi aytilgan unda qanday masalalar xuddi shu masalalar ko'rib chiqiladimi endi unda ko'proq ayollar masalalari ko'rib chiqiladi ta'lim masalalari ko'rib chiqiladi va tolibonning so'nggi vaqtlarda mana bu ayollarga kiritilgan masalalar ayni holda shu madaniy jamoatchilik faoliyati va butunlay mana hozir ularning aytishlarichahec hech narsa bo'lib qolgan bu masalalar mm ko'rib -hmm. chiqiladi